WhatsApp, hammaga mazgila. Sizlar Gambit YouTube akkauntda sizlarda anchadan beri bu rubrika chiqmayotgandi, Star Standard. Yulduz hayratda. Bugun bitta yulduzni hayratlantiramiz. Agar ko'rgan bo'lsanglar, обложка dan da Ahror Alixanov, mana mashinasi turibdi. Orqasi urilganmi, bu nima qilgan bilmayman. To'g'ri yurish kerak edi, bu ichida har xil ishlar qilmasdan. Okey, xo'p, bo'lmasa hozir ofisga kelganmiz. Ichkarida ofis qanaqaligini ko'rsataman. И yana kimlarni hayratlantirganimni ko'rmoqchi bo'lsanglar, tepaga chiqarib qo'yaman. Playlistga kirib bemalol ko'raversanglar bo'ladi. Ahror yonimda turibdi, jigar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jigar, qalaysiz? Ano, Ivan Zolo o'ynab beradi, o'shani o'ynamoqchi. Eng zo'r boksizni ko'rsatib bering. Mana shu bundoq yuvib qoling. Qatga. Hozir bundoq qilib yuvib qoling. Voy bila. Voy, real ekan. Cho'ta bir kulyapti hozir. Bugun tayyorlagan fokuslarim haqida ma'lumoti bo'lgandami? Gipnoz turib ko't qilib qo'ysalar. Oy, привет. Okey, jigar. Ha. Bitta o'zi turasizmi? Yo'q, bizada jamoamiz bor. Bitta montajyor man bilan turadi. Kreativniy prodyuser ismi Javohir Ruslan и Sardor turadi. Короче, to'rttalamiz turamiz. Nima dedi? Kreativniy prodyuser, блядь, shunaqa odam bormi hayotda? Ha. Bizada kreativniy prodyuser Javohir-ku. San shunaqami deyapti? To'lab beradi. Nima, mani xabarim yo'q. No, okey. Ahror videolarni ko'rgan bo'lsanglar, men реально havas qilaman videolaringizni montajiga. Tepada qilinadimi? O'sha montajyor uyda o'tiribdi hozir. Ha, hozir tepadami? Ha, lekin oldindan naq qilaylik. Fokus ko'rsatib turib olib ketib qolmang, maylimi montajyor? Yo'q, tegmayman. Hozir o'sha operatorni, montajyorni yebalasini ko'ramiz. Yo'q, operator yo'q lekin. A, sizda operator boshqa, montajyor boshqa, Operator kreativniy prodyuser. Да. Boychi necha kishi ishlaysizlar komandada? Juda ham ko'p. Juda. Обложка chi ham boshqacha, вообще, короче, Ну, biz Judayam 3 kishimiz. Xuynim, ketdik. Otajon, masalan, o'qing. Voy jonlar, namuncha maydalab tashladi. Mani shuncha pulim bor. Faqat mana shu брат montajyor demanglar. Ya bu kreativniy prodyuser qizinim. Senga yangi kasb bor bugundan boshlab. Sen komandani kreativniy prodyusersan, xo'p? Bo'pti, bo'lmasa. Ketdik. Voy bila. Pulni ko'pligini qara, yana gadoydek ko'rinib qoladilar jigarim. Ketdik tepaga. Oh, hammamiz sig'maymiz 100 talik. Operator berib yuboringlar bizga. Operator sotay, to'g'rimi? 9-etaj chiqasizlar, 9-etaj. Xo'p. Ananda lift debdi, anekdot ayting. Manmi? Ketdi. 9-sizlar. Ya нихуя man unaqa narsa bilmayman. Men aytaman, bo'pti. Okey, давай. Arbuz deng. Arbuz. Ja qofiya bo'lishi kerak. Nima bu yerda? Na bilan, na. Qofiya qani? Просто shu shunaqa. Твой папа карабузmi nimadir dedi. Yo'q, unaqa emas. Arbuz deng. Arbuz. Tushunmadim bu прикол ni, no okey. Xullas, oldindan aytib qo'yaman, зритель lar uchun. Faqat зритель lar uchun oldindan aytib qo'yaman. Bizani uyda постоянно бардак emas. Уборщица kelib turib yig'ishtirib ketadi, lekin Именно bizni kelgan kunimiz shunaqa. Bizni вот hozir kelgan kunimiz. Hamma shunaqa. Abu ham shunaqa dedi. Kelgan Havachi ham shunaqa degan. Yo'q, to'xtang, hozir ovozmi o'sha? Ha? To'xtang, ayt, yig'ishtirib. Sharmanda bo'lish kerak, давай. Давай. Bola o'sha umrimda bir marta shunaqa, и shu momentda Gambit kelib syomka qilyapti. O'zi har doim aytdim, чисто аккуратно turaman. Aldayapti. Hamma shunaqa degan. Nima unaqa? Реально, брат. Chunki пацанский vibe-da. Творческий bolalarmiz, bizada беспорядок нормально bo'lib turadi. Aytmasangiz man kulmas edim. Yo'q, siz kulmasdingiz. Подписчик lar Зритель lar, indamaydi. подписчик lar. Нихуя себе balon. Yetmaganiga BMWniki, прикинь. U endi ko'rsatmay, hech nimani ko'rsatmay mana shu yerda bo'ldi. Ketdik, kirib ketamiz. Bizaga eng qiziq joyi nima? Bu mani ishlaydigan joyim, to'g'rimi? Ya bu kimniki? Bumi? Maniki? Нафиг Sparkka BMW balon. Tibur akam sovg'a qo'yib yuborgan. Sparkka BMW balon qo'yib qo'ysin. Yotibdi. No, okey. Bizda shunaqa. Jigar. Bu Assalomu mana alaykum. kreativniy prodyuser degan mana shu bola. Bu ismi Javohir. U gey va aktyor. Men gey emasman degan. Tanishganimdan xursandman. Men gey emasman degan. Men gey emasman. Мужик, aktyor, Aktyor. Aktyor zo'r lekin bor, gap yo'q. Так, Vo, mana. Bu bizning orzuyimiz. Ahror Alixanov kanali 100 mingta bo'lgan. Да. Ko'rasizlarmi? Подписка bosib qo'ysanglar, mazgiylar biz ham 100 mingta bo'lamizda, mana shunaqa kichkinagina olamiz endi, nima qilamiz? Xudo xohlasa nasib qilgan endi, xudo xohlasa. 10 14 mingtam qoldi o'zi. Layli. Ha, bo'ldi, bitta tirs bo'ldi. Tushunmayapman jo'q. Qilamiz shuni, nima qilamiz? Okey. Mana shu bola montaj qiladimi? Да, bu ismi Ruslan, bu gaplashmaydi, o'zbekchani tushunmaydi. O'zbekcha videoni qanaqa montaj qilyapti bo'lmasa? Tarjima. Hazillashdan o'zbekcha tushunadi, просто gaplasha olmaydi anaqa. Xullas, videolarga chiqmay degan, короче, o'shanga. Chin ishinglar mana shunaqa o'tiradi, ishlaydi постоянно. Реально shunaqa komandamiz bor. Знаю, okey. O'tiramiz kechki payt, kreativ qilamiz, ideyalar qilamiz. Вот, shu yerda. Ishlaydigan atmosfera ekan. Menga yoqdi, zo'r. Но, men o'yladim, bu bola qilmaydi deb o'yladim. Bir qanaqandir прикольный roq bitta bola qiladi deb Yo'q, o'yladim. yo'q, yana bitta montajyor mana bu yerda o'tiradi. U faqat o'zini uyida kelib turib, bu yoqda ertalabdan kechgacha ishlab ketadi. Bugun dam, o'shaning uchun пошел нахуй. Чётки. Anaqa. Nechta запас bilan yuribsiz? Nima запас? YouTube'da. 5 ta video запас da bor. Tushunasizlar, 5 ta video запас da. Men 3 oymi, 4 oy oldin tushgan videolarim endi yaqin kunlarda chiqyapti. Tushunishingiz uchun. Hali pul ham tushmagan edi. Men Javohirdan в долг olib, qarz olib, o'shani oldik. Qarzga emas. O qarz. Qarz emas, Qarz deb endi. hisoblamaysizmi siz? Нет, нет. Qarz emas, endi. Aka ukamizda, типа bizani Ha, oramizda bo'pti, narsa kel, yo'q. kel. Shunaqa odamlar bormi hali ham pul berib qarz deb hisoblamaydiganlar? Bizda mana bitta hozir bitta заметка qolgan, chunki biz oldingi заметка larni уже yulib tashlaganmiz, hamma qilib qo'ygan уже videolarimizni. Обсуждение перед камерой. Bu, короче, stream uchun rubrika qilishgan. Hozir bular stream qilishyapti hozir. Bekorchilar degan bolalar bor, o'shaning uchun bular hozir такой стримовский qilishyapti, atmosfera qilishyapti bu yoqda ham. O'shanga вот. Kvartiraga arenda qachon qancha to'laysizlar? Ya, uni aytolmaymiz. Chunki kvartira menikida. Ha, личный. Да. To'lanmaydi. Yo'q. Ну, to'lanadi kam. Kayfligini qaranglar. Kompyuter qanchaga tushgan общий набор? Ikkitala. Так, buni men Abudan olganman. 800 dollarga bergan. 800 dollar. Keyin men buni оперативка sini almashtirdim. Keyin nimadirni almashtirdim, ha, вроде. Память qo'shtirdim. Короче, 120 dollarga yana nimadir oldirdim-da и monitor, klaviaturasini и мышка sini bu ham где-то 200 dollarga oldim-da. 200-300 dollarga tushdi общий. A men bu bepulga berishgan. Кейс o'zi manimcha bir 1000 dollardan ko'pi. Ну, 1500 bor. Общий набор manimcha 2000 bo'lsa kerak. Общий набор manimcha 2000 cha bo'lsa kerak, да. Хотите, я вам фокус покажу? Qani bitta endi fokusingizdan boshlab qo'ysin. Bu Taliho. Aniq qila olasizmi bundoq? Limited edition bu. Qila olasizmi? Okey. Bular всё. Zo'r qildingiz. Rahmat. Всё. Ketdik. Ketdik. Aralashtirib bering, qani. Karta o'ynab turasizmi o'zi? Брат, qimorvozman. Balkim Ketib uyga uy o'ynaymizmi? o'tirib o'ynaymizmi? Mani uyim 12 sotu. Sotuga 30 mingdan. Buru o'ynab beraman lekin. Hisoblaymizda. Xo'p, mana aralashtirdim. Siz? To'xta, qarab olay, aralashtirdimmi? Ha, aralashtirdim. Shunga aralashtirgan bir xil turgan bo'lsa karta. Qara, agar lekin sezib qolsam, boshqatdan qilasiz. Bo'ldi, okey. Kartalar har xil. В смысле har xil tur, hammasi qarab olasiz, qarang. Man voy, qarab olish menga нифига kerak emas bu. Hozir baribir стоп deysiz, Bo'ldi, karta bering. tanlab olasiz. Bering bo'lmasam, boshqatdan aralashtirib. Qarab oldilar-da, yodlab oldilar. Давайте. Qaramang, bo'ldi. Voy, fokus maniki, maylimi ko'rsatsam? Yo'q, qarang. Ha. Hozir mana kartani ochib ko'rsatmasam, siz o'ylaysiz, что kartalar bir xil bo'lishi mumkin и так далее, и так далее. Так. Oralarini ochib ko'rsangiz ham bo'ladi. Aha. Okey, endi qarang, kartani aralashtirib bo'lgan bo'lsa, youtuberlar. Xo'p. O'zbekistonda youtuberlar bor-ku. O'zingiz youtuberlaringizni bitta-bitta bilganlaringizni sanab bering. Uchtasini. Go. Baborello, Omonxon, Kunduzi. Bobrello, Omonxon и Kunduzi. Okey. Ikkalovini, ikkitasini tanlang faqat bu yerdan. Baborello bilan Omonxon. Bobrello bilan Omonxon. Nimaga endi ular? Fokus qiling, bo'ldi, qilsa. Mani algoritmlarimni sindirmoqchi bo'lmoqchi. Xo'p. Qarang, Bobrello bilan Omonxon, to'g'rimi? Okey, bitta стоп deysiz. Xo'p. Baborello. Стоп. Okey. Kartani oling, ko'ring, hammaga ko'rsating. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Ochaman, man ko'rib qoling. Aha, ko'ring, kameraga ko'rsating. Xo'p. Всё? Orasiga tiqing. Всё, yopamiz. Endi qarang. Faraz qiling, Bobrello bilan Omonxon turibdi. Bittasini tanlang endi. Baborello. Okey, telefoningizni oling. И там Baborelloni ебало si turganmiz. Kontaktdan Bobrelloni topingda, Hop. просто так tursin, telefon qilmang. Xo'p. Bo'ldi, shundoq tursin. Siz karta tanladingiz, to'g'rimi? Да. Siz tanlagan kartangiz bilan Bobrello o'zi qanaqadir tandemsizlar, sizlar. Abuser siz Bobrello, to'g'rimi? Xo'p. Shunaqa связь bor ментальный, sizda bo'layotgan narsa yaqin do'sti ham miyasidan o'tish degan narsa bor, bilasizmi? Hozir. O'zingiz tanlagan youtuber, okey. Telefon qilamizda, xohlagan kartang deb aytamiz. Real. Посмотрим, balkim tushib qolar. Okey, давайте. Real agar shuni aytib qolsa, ko'tman agar olib. Telefonimni удалить qolaman. Алло. Брат, здорово. Мы тут снимаем для Gambit новое видео. Смотри. To'xta, qayerda so'rang? Qayerdasan? Uyda. Понял. Okey. Siz ayting, men aytaman. Короче, смотри, я выбрал одну карту. Yo'q, to'xtang, unaqa demang. Bobur, miyangizga kelgan xohlagan bitta kartani ayting. Любой mi? Любое. Бля. Короче, olti olma desam yo'q, to'xtang, olti olma emas. Король кирпич. Ты сейчас без рофлов. Ромбик, ромбик, ромбик. Ты сейчас без рофлов. А? Ты сейчас без рофлов? Нет, без рофлов. A, yozib qo'ygansiz oldindan. O'z sizga men variant berdim, uchta xohlagan youtubercha ayting deb. Shunaqa demasligingiz uchun. Ты реально выбрал сейчас на рандом? Mana клянусь decha. Клянусь decha, клянусь да. Клянусь. To'xtang, davom etamiz. Okey. Bo'pti. Telefonni qo'ying. Xo'p. Ayting yana ikkita youtuberingizni. Так, Noyor Nabiyev, Komil Qahhorov и bola qolsin Dudosh. Youtuber, блядь! Ну, okey. Bu просто Bobrello tanlash ehtimolingiz ko'p edi. Siz tan oling. Да. Ну, просто sizlarni o'rtanglarda nimadir bor-da, shu nima borligini kommentga yozinglar. Король g'ish deganiga lekin yo'qmi? Просто Bobrelloni tanlash ehtimolingiz katta bo'lgani uchun men bu narsaga ishonyotgandim. Men unga telefon qilib aytmadim. Просто Король g'ishni ham random tanladingiz, и u ham random aytdi. Tushunasizmi? Bu yerda qancha 50 ta колода bo'ladimi? 54 ta. 54 tani ichidan Король g'ishni tanlash 0.1%da. Нет. Ya, ishonmayman. Ishonmayman. Bo'ldi, ketdik bo'lmasam. Birinchi fokusingiz Nay. Yoqmadi menga, yoqmadi. Yoqmaydi ishonmaganingizdan keyin. Keyingi safar tayyorlanib keling. Ishonarli bir bilmayman nimadir qilsa. Ishonarli qiling. Men kompyuterim ichiga tiqib qo'ying mana buni. Bo'ldi уже. Shu tiqib qo'ysa shu ishonarli bo'ladimi sizga? Да. Ana shu обои si ana король qarg'a bo'lib, король g'isht bo'lsin, bo'ldi. Ну, okey. Jigar keling. Да. Ikkita karta chiqaraman. Hop. Noir Nabiyev aytgandek Король qarg'a birinchisi. Yo'q, Король qarg'a Tuz emas, qarg'a tuz dedi. qarg'a. Bo'ldi. Hop. Uzr, esimdan chiqib qolibdi. Ебаный tuz qarg'a qani? Ебаный tuz qarg'a kerakchi. Bu anaqangizni ham bilaman man. Bu fokusingizni ham bilaman. Qaysi fokusim edi bu? Sizga Bu ko'rsatganmanmi? Короче, ha. Qaysi edi? Bu короче ustiga qo'yib qo'yasiz-da, man tiqib qo'ygandan keyin o'shani unda ustiga qo'yib qo'yasiz. Qayergadir bunday tiq tiqib qo'yasiz-da. Hozir sani ебалingda bo'ladi deysiz, keyin qara, voy. Bilmas ekan, bilmas ekan. O'tir, o'tir. Xo'p. Jigar, ushlang mana buni. O'ng qo'lingiz bilan, o'ng qo'lingiz bilan, narigi o'ng qo'l. Sizda bitta o'ng qo'l bor. Ushlang, mandan, mandagi ushlang. Xo'p. Aha. Pastroq ushlang. Lekin men qaramayman nimaga. Yo'q, qaraysiz, qaraysiz hozir, qarang. Xo'p. Kartani bitta ochib qarashga ruxsat beraman. Xo'p. Ochib qarang. Qaysi karta? Tuzchilli. Tuzchilli. Unda ham qarg'a emas. Manda tuz qarg'a bor. Xo'p. Qarang, uchidan ushlang, лёгкий ushlang, лёгкий ushlang. Qattiq ushlayman. Pastroq tushiring. Qarang. Tuz qarg'a bilan tuz chillim sekin almashtiraman. Qaysi biri qarg'a, qaysi biri chillim. Qaramasdan aytib bersangiz bo'ldi, xo'p? Рубашка si past tepada bo'ladi faqat. O'girilgan holatida. Xo'p. Чисто intuitsiya. Xo'p. Sizda tuz chillim. Menda tuz qarg'a. Xo'p. Kartani olaman, qo'lingizga bitta движение. Karta almashni ochib qarang. Xo'p. Tuzchilli. Ну, okey, jigar, sekinroq qilaman. Pastroq ushlaysiz. Tekis ushlang. Qarg'ani tepaga qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Chillimni olib, uni tepasiga qo'yaman. Qaysi bir chil, qaysi bir qarg'a? Men bunisi chillik, men bunisi qarg'a. Okey, qarang, bir marta ko'rsataman, eslab qoling. Chillim sizda, qarg'ani yaxshilab ushlang. Pastroq ushlang. Yo'q, buni bildim nima. Pastroq Bu ushlang. qarg'a emas hozir. Qarang, chillimni olamanda Xo'p. tepaga qo'yaman. Qarg'ani olib, buni tepasiga. Qaysi bir chil, qaysi bir qarg'a? Ushlayman buni. Qaysi bir chil, qaysi bir qarg'a? Так, hozir o'ting. Men bu chillik, men bu qarg'a. Bo'pti. Kartani ochmang, mani ko'zimga qarang. Король, валет, дама. Xohlagan ikkitasini ayting. Валет bilan дама. Дама. Endi qarang, ikkita variant bor. Дама, валет, bittasini ayting. Dama. Dama. Qaysi bir chillim, qaysi bir qarg'a edi? Men bunisi chillik, men bunisi qarg'a. Точно? Sosis Kartani ochib ochib deysiz, qarang. to'g'rimi? Тут плюс 2 дамы. Блядь, сделал. Ты сам хотел сказать дама, да? O'zi xohlab dama dedi, to'g'rimi? Нет. Как? Пиздец. Yo, endi qarang, men hozir shu anaqa bilan hozir men Bobur Elga telefon qilib, hozir король g'isht aytasan deb aytib qo'ydi deb o'ylayapsizmi? Бля, gipnoz qildi-da hozir. Мне это не интересно. Реально. O'zbekcha gapiring. O'tiring, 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 o'tiring. Xo'p. Jigarim, o'tiring. Voy, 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 voy. Stolga qanaqa o'tirishni unutdi axir. Xo'p. Bo'l, bera olaman. Gipnoz nimaligini bilasiz, to'g'rimi? Ha. Bilasiz. Bo'l, уже almashib qoldi. Bering karta. Ёб твою. Xo'p. Просто damani tanlaganingiz uchun ko'zingizga ko'rinyapti. Xo'p. Dama qarg'a и dama chillim. Внимательно qaraysiz. Xo'p. Xo'p. Ha, пиздец. Сука. Блять. Voy, брат. Ya, просто endi o'ylanglar, men hozir Bobureloga telefon qilib, hozir король g'isht aytasan, axir telefon qiladi deb aytamanmi? Hozir, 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 hozir. 54 ta kartani ichidan siz hozir просто король ni tanlayapsiz-da. Hozir, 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 hozir. Свет yo'q. Вообще qorong'i qaranglar, мутный. You are my sunshine. Oling xohlagan kartangizni. Masjidda olaman. Voy voy. Kartalar har xil edi, boya ko'rdingiz, to'g'rimi? Hop. To'g'rimi? Har xil edi, to'g'rimi? Да. Bo'ldi. Kartani ushlab turasiz o'zingizda. Qarang, stop deyish huquqingiz bor. Stop deysiz, to'xtayman, hop, boshladik. Stop. Oling kartani. Qo'ying. И yopib boraman. Kartangiz hozir nechinchidir порядка da turibdi. Shu nechi? Bilmayman. Примерно, taxminan. Может быть, ikki. 2. Tepada desam ishonasizmi? Ishonaman. Как tepaga sakrab chiqdi. Kartalar hammasi har xil edi, to'g'rimi? Уже ishonaman, блин. Qarang, Voy, бля. 9 olaman. Qarang, 9 ni ko'ryapsizmi? Hop. Olamanda, колода ni tagiga tiqaman. Ko'ryapti? Hop. Baribir tepasida qoladi. Tepada. Bunaqa kartadan nechta bo'ladi колода ni ichida? Bitta bo'ladi, to'g'rimi? Qarang, 9 olma. To'xtang. Hop. Aha, kartani olma. Hop. To'xta. To'xtang, брат, sekinroq. Tagiga tiqyapman. Ha. Tepada yana chiqadi. Tepada. Yana bitta. Oxirgi marta qilaman, внимательно qarang. Hop, Kartadan ko'z uzmang, ushlang kartani. Kartani olyapman, колода ni kiyib bo'lyapman, qo'ying kartani. Qarang, sizga oson bo'lishi uchun joy Yordam bermaydi bu. Sizga фора получится сейчас. oldiga chiqarib Hop, oldiga chiqarib teshaydi. qo'yaman. Ha. 9 olma, siz tanlagan karta. Hop. Orasiga gitar boring. To'xtang, bu emasdi maniki. Yopib boraman. Maniki bu emasdi. Tepada o'zi. Maniki bu emas. Я же говорю, это не мое было. Я в моменте видел, как он подкинул. Бля, Как он его достал? G'ijimladi, Как блядь. он его достал? Limited edition kartamni g'ijimlab tashladi. Я вижу, это не моя карта, да? Я специально g'ijimladim. Бля, Как вы его шустрый. подкинули? Man qarang, endi orasida зазор bo'lib qoldi. Охуеть. Ну, окей. Я fokus ko'rsatdim. Ga- Bitta fokusingiz shu kartangiz ko'tib ketdi. Uzr. Nechi pulga olgansiz buni? 30 qanchadir? 30 ming? 30 dollar. 30 dollar. 32 mi, 31 mi shunaqa senti ham bor. Qara, ko't qilib qo'ydi 30 dollarni. Нахуй с ним. Mani psixikam ko't bo'ldi lekin. Mayli. Qiziqishdi просто. Kimga? Omonga telefon qilyapman. Agar mana shu video 20 mingta layk yig'sa, Omon bilan video olaman. Allo. Omonxon, what's up? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Tinchmisan, qayerdasan? Uyda. Uyda. Qara, tez savol beraman, tez javob ber, hop, o'ylamasdan. Xayolingga birinchi kelgan tez. Hop. Bitta karta ayt, любой, tez ayt. Tez ayt. Kartadan kartami? Ha, o'ynaydigan karta deydi, любой bitta karta ayt. Ha. Король g'isht. Bo'pti. Hop. Как? Как это может быть? Qarang, shunaqa narsa bor. So'z o'yini degan narsa borda. So'z bilan odamga yetkazish bor. Ha. Bu hozir o'zi xohlab aytmadi bu gap. Просто. Men majbur qildim. Manga aytingchi. Manga ayting shuni, shu gapingizni. Nima dey? Tez karta tanlading. Bitta karta ayting, любой, tez. Olti g'ish. Не нашел. Shu. Kirmada bo'ldi. Ya, bo'ldi. No, okey. Qanaqa qilib turib король g'ish? А. Я нихуя не понял. Men burchakda o'tirganini ko'rdinglar, to'g'rimi? 100 millionta layk yig'inglar. Ебался uramiz. Biz kofe ichmoqchi. E, кстати, ketdik kofega. Ketdik, kofe ichamiz. Успеть qilarmikanmizmi? Nechida o'zi anu? Fest? U, короче, soat 7 da boshlanadimi? Bular 5 da boshlashadi streamni. Stream qilmoqchimisizlar? Ha, stream qilishadi ular. Biza пока что kofe ichib kelsak bo'ladi. Где-то bir 40 minutlardan keyin bu yoqqa kelamiz yana. Okey, go. Ketdi. Manikidami, siznikidami? Uzoqdami? Yo'q, man bitta. Olasiz Ana пешком? unda. Yo'q, jamchalik. Ha, yo'q, jamchalik emas. Yo'q. Bo'ldi, manikida ketamiz. Man bitta degani ana Ekopark tarafdagi bor-ku. Voy! Ketdik. Shu manikidami, Da siznikidami? siznikida keta qolaylik. Bo'ldi, ketdik. Ketdi. Ketdi. Bitta anekdot aka. Deydi. Nice. Bir kun Men latifa bilmayman. Men bitta p***ni bilaman. Tarvuzning. Qovunni. Yaxshi, o'zgarish bor, qovun. Нормально. Voy, tarvuz deydi, qovun, o'zi o'zgarish bor. Нормально, ketdi. И tarvuzda иди. А, иди и пошел. Да. Qovunni пошёл bo'ldi. Yaxshi, yaxshi informatsiya bu. И sezdingizmi mana buni? Yo'q. Nimada qildingiz buni? Серебро. 919-proba. Yepa. Haqiqiy серебро. Shunaqa брелок. Bundan 10 ta limited edition bor. Kimda qolgani? Так, Hozir berasizmi? Hozir qolgan 9 tasi menda. Так. You are my sunshine. O'ylashim bo'yicha anaqa. Keyinchalik уже подписчик larga tarqataman-da. Прям ashaddiy muxlislar bo'ladi o'shanga. Ey, если что, agar реально menga muxlislik qilgan bo'lsanglar, kommentariyada может nimadir креативный narsa yozsanglar, может sizlarga ham men buni berib yuborarman. Kim biladi? Kim biladi? Ahrorning mehri jo'shib ketsa, Да. shuning uchun kommentga kirib Ahrorga paxta qo'yamiz. И bu haqiqiy серебро, kumush. Уже bir 300-400 minglik narsa sizlarga ketyapti. Ну да. Ketdi. Ketdi. Mashincha ozgina грязный da faqat. Manikini qarang. Lyuksi bo'ladi mana mashinamga. Qani? Ana, Hamma? Nexus 3da. Oq tez sizda bilinmaydi, menda qora-yu. Sizda ham shunaqami, yo'qmi? Mashina faqat anaqa uchun bo'lib qolgan. Ish uchun borib yurish, hech qanaqa Maqtanadigan narsaga emas. Bizda ko'pincha anaqalar bor-ku, blogerlar tam zo'r mashinasini qichchuv qilib, dinamika bilan nimadirlar berishadi-yu. Men bunaqa emas lekin. Menda ham xuddi shu. Бардак bo'lib ketadi pastda. Mashinam borligini bilishmaydi ham почти. Ha. Короче, mazgilar bir 40 metrdan qo'yamiz и laykka спачка berib Ne, ne, qo'ysanglar. ne. Messi поедем. Ahror ovozi ham quyar chiqyapti. Nimani bildingiz orqadan? Yo, петличка miz bor ekan. Quyosh qarang, qanaqa tushishini yuzga. Voy. Zo'r ekan, a, oynadan qaratib qo'yib. Ha. Manday. Men Ahrorda boshimda ketyapman. Ay, bay, bay, bay. Bay. Ha, endi bir gap eshitdim. Xo'p. Teshik quloq eshitadi deydi. Ahror yangi mashina olmoqchi degan gap eshitdim. Yangi mashina olmoqchi? Olmoqchi bilan Olib bo'lgan. olish boshqacha. A, olib bo'lgan derdim hozir. Okey. Yo. Men bilmayman. Endi nasib qilganida. Va, ko'zini ishlatdimi? Ha, ana nima edi? BMW ballonlar ham bekorga turmayapti-da. Yo. Endi u hammasi просто ketgan. Qo'yib qo'yganman просто. Xudo xohlasa bir BMW bo'lsa shuni taqaman deb. Ko'rasizlarmi, bu qanaqa скрытый. Скрытый человек. Счастье любит тишину deydi-yu. O'shanga. Личный hayotda kerakli joylarni aytmayman hech qachon. Да, bu ham yaxshi. Yana bitta narsa, уважение bor. Akangiz orqali ko'tarilishga harakat qilmagansiz har doim. Да, но paytida ko'tarilmoqchi bo'lganman akam orqali. Akam o'zlari menga aytganlar, типа, нет. Men orqali ko'tarilmaysan. Men rosa xafa bo'lganman o'sha payt Timur akamdan. Типа, nimaga sizda shuncha auditoriya bor, bo'lishmayapsiz menga deganman-da. Keyinchalik tushunasan deganlar. Mana keyinchalik ham bo'ldi. Va hozir tushunyapman, то что o'sha payt agar Timur akam meni ko'tarib yuborganida man anaqa bo'lmasdim, типа Hozir Timur allaqanaqa отдельная личность. Ahror bo'lmasdim. Ahror Да. Отдельная личность bo'lib turibdi-da. Да. И shu joyiga респект. Manda anaqa borda, ritual bor. Sizga ham lekin maslahat beraman. Съёмка qilib bo'lamiz-u, mana shu kelib turib, bitta-bitta kakaodan. Men hozir kun issiqroq bo'lganiga nimadir sovuq narsa ichyapman. Bu nimaga kayf beradi? Брат, siz nimadir narsa qilib bo'lganingizdan keyin o'zingizni Rag'bat Namuncha qiyin so'z bu. Rag'batlan. Rag'batlantirish kerak. Ha, ana. Xursand qilish kerak o'zini. Да. Xursand qilish kerak, ana. Oddiy so'z. Реально, да? Kofe ichib Мелочь, xursand а приятно. bo'lma. Oyga necha pul topasiz? Yaxshi ekan lekin. Ya, Xudoga shukur, yetib turibdi. Qancha примерно? Примерно bo'ladi-yu, 1000 dan ko'p, 2000 dan kam. Mendan ko'p, да. Bitta ham bloger bo'laman degan yirtaman. Blogerlarda pul ko'p, bloger bo'lish kerak deyishadi. Yo'q. Просто bitta narsani ham bilish kerak-da, то что agar bloger bo'lyapsanmi, значит, san o'zingni творческий hayotingni bag'ishlayapsan. А творческий hayotni bag'ishlash. Man gapirmay bugun. Gapirmay. Hop. Творческий hayotingni berish ijodga гораздо дороже. Biz chiqarayotgan narsani uni unga biz pul olayotgan bo'lsak, bu arzonroq tushunasizmi? Boshqatdan to'xtang, to'xtang hozir. Aka, Ahrorda aqlli gap To'xtang, chiqmas ekan. to'xtang, to'xtang. Biz творческий insonmiz. Biz o'ylaymiz, kreativ qilamiz и эмоциональный hayotimizni shunga berib yuboramiz. Tushundingiz? Да. Emotsional hayot oddiygina ishda ishlab yurishdan ko'ra qiyinroq bu narsa. Да. Tushunasiz? O'shaning uchun ham oddiy lavozimdagi, endi oddiy emas, в целом lavozimdagi qanaqadir ishlaydigan odamlar ulardan эмоциональный tomondan вкладываться qilish shart emas. Tushunasiz? Ular просто jismoniy ishlaydi. Jismonan ishlashadi, да, jismonan charchashadi, lekin hech qachon emotsional tarafdan charchashmaydi o'sha. Так что agar bloger bo'lmoqchi bo'lsang, qiyin. Agar shu yo'lga ko'nsang, bo'lsang. Endi agar vaynab yuraman demasanglar, там реально ijod, условно, YouTube qilmoqchi bo'lsanglar, shunaqa. А vaynda endi, блядь, to'g'risi, oxiri vayni не очень. Ketdikmi? Aydan! Ay! Ketdik, ketdik. Ko'rib qolishdi. Kutilmagan burilish bo'ldi. Bilyapti. Ana, ana. Jey! Man siz bilan video olaman deganda siz yo'q degan edingiz. Assalomu alaykum. Mana, baribir videomga tushadi bu. Emas, Gambitga. Ko'ryapsiz, hozir ham bo'shmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Voy, ustki kunini kiyinib yurishiga kayf qilaman, ne bor rost. Klassikada. Chuq, chuq, chuq. Yomon e'tibor berasizlar. Mana buni qaranglar. Makanda, Buni qaranglar. Azim aka. Assalomu alaykum. Ебать. Qilichmi? Assalomu alaykum. Okey. Okey. Zo'r. Boyagi fokusingizdan bitta. Turugunicha. Bilak. To'g'ri, pul yig'ib anaqa qildim-da, konsert. Sen endi aka, qo'ysiz. Sizda pul bo'lmasa endi Ani fokusingizdan. Qachon? Gaplashinglar aka. Qachon YouTube? Nima gaplar aka? Men aytdim sizga, kuni bo'yi полный fokus ko'rsatib yuraman, olaylik dedim aka. Mana shu nefti paytga fokus ko'rsating deysizda. Akkauntim yo'q qo'y. Jeko shunaqada. Telefon qilsa hozir band dedim. Ayting, nima qilsam men bilan videoga tushasiz? Nima? Nima qilsam men bilan videoga tushasiz? Ha, vaqtim bo'lsa tushaman. O'sha kuni vaqtim yo'q edi. Boshladim. Jeko bilan video chiqsinmi? Kofe ichyapsizlar. Qayerdan olding ekan? Kafelikda. Man Bizani ketadigan vaqtimiz bo'ldi shekilli. Да. Давайте. Charchagan aka. Rahmat, ko'rib Rahmat. jigar. Ko'rishamiz. Aka. Jigar, ko'rishamiz. O'sha gap chaqiraman. La Jeko. Yurmay turing. Qichig'i mashinaning ichi. Bo'l aka. What's up? Bo'ldi, ayt, charchamanglar. Прикиньте, bir avtobus fanatlar. Kir, kir, kir. Давай. Bular bir avtobus fanat. Charchamanglar. Bo'pti. Ketdikmi biz ham bo'lmasa? Ahror bilan съёмка qilib yuruvdik. Kutilmagan ishlar bo'lib ketyapti. Ketdik. Погнали. Bitta фирменный погнали dan. Kameraga. Погнали. Isming nima aytib qo'y? Muhammad Ziya. Oh, молодец. Ukam bo'ladi. Ukam emas. Qo'shni. Obuna bo'l. Obuna bo'linglar. Obuna bo'lish kerak yuztali biroq. Birinchi aytgan so'zi shu bo'ldi menimcha. Yosh bo'lib turib, mani auditoriyam, прикинь. Mani ko'radi. Серьезно? Sen taniysanmi bu bolani? Taniysan? Taniysanmi? Kim bu? Ana Ahror aka 5. Mani otim nima? Gambitda. What? Sen брат. qayerda ko'rgansan sen? Videoda ko'rganman. Sen hali hayotga nimaga kelganingni bilmaysan-ku. Sen nima bizani taniysan? Rostdan mazgili? Подписка ga. Bugungi planda nima bor? Fest, Hozir to'g'rimi? fest. Hozir 19-sentyabr bo'lganiga Big Baby Tape chiqyapti, o'shanga boramiz hozir. Festda Gang gang bo'ladi. Like bosinglar deb qo'yinglar, shundoq kimdir eting, e'tiboring. Hop, bo'ldi, bosamiz. Yo'q. Like bosinglar. Gapirsa yuribdilar, bunday qilib. Men o'yladim, hammanglarga obraz ajratilgan, o'sha kunda o'sha obrazda yuribsizlar deb o'yladim. Ketdikmi? Ha? Bo'lmasam ketdik. O'sha yerda ko'rishamiz. Давайте. Давайте. Bu onda sonda bo'ladigan замыкание bu. Bilan ham tushadiganlar bor ekan-u. Voy. Mazmisan. Ana endi festga boramiz. Festda atmosferani ko'rsataman. Agar o'xshasa o'tdiga odamlarni ham mazgisini qoqib ozgina fokus ko'rsataman. Endi o'tga borgandan keyin Ahrorni topib olish bir muammo. Odamlar ichida yo'qolib ketmasa. Так что bolalar, videoni davomini ko'ringlar. Manimcha горячий kontent bo'lsa kerak. Chunki просто так yurganim o'zida hayot menga kontent taqdim qilyapti. Вот. Hayot menga kontent beryapti. Men ham madrasani desam bo'ladimi? Bo'ladi. Hammaga. Okey, ketdik. Ey, bitta gapir, gapir. Короче, mana shu mashinani mana shu oldi meniki. Oldiga pul to'laydi bizaga. Menga. Qancha to'laysan? Oyiga 300 dollar to'layman, mana shu yerga patentlangan. Patent Agar bor. mabodo Shahriyor o'tirib qolsa ham menga arenda to'laydi. Shahri, sen kasal bo'lgan, shamollagansan-ku? Shamollaganman. Ha. Kasal bo'lganingda Shahri полный oldida o'tirib ketdi lekin. Yo'q, ey. Tez. Bir hafta. Bo'ldi, Bir hafta kelishib olgan. Chunki joyi egasiga sen налог to'lashing kerak oldi uchun. Yo'q, bo'pti, orqada ketaveraman. Joy meniki bo'lgani uchun like bosib qo'yishni unutmanglar. Damexpada biza festga yetib keldik. Nima deysiz bunda? Не знаю, atmosfera топ. Ko'ramiz, kimdir tanib qolsa, fokus ko'rsatishga harakat qilaman. Ahrorni bu yerdan фиг topamiz. Ishonmanglar. Bu yerdan umuman ilojsiz bu yerdan Ahrorni topish. Так что Ahror bilan bo'ldi, xayrlashaverasizlar. И дальше bu fest ichida nima bo'lsa, harakat qilaman, что fokus ko'rsatib yondirib berishga. Hatto men siz ham yonib yotibdi, sizlarga qiziq bo'lishi uchun. Necha sensiz yotolmam, seni boshdan otolmam. Mazgila fest shu joyda tugadi. Odam juda ham ko'p bo'ldi. Ahrorni yo'qotib qo'ydik. Video yoqqan bo'lsa, iloji boricha qiziq qilib berishga harakat qildim. Yoqqan bo'lsa, подписка ga spachishga, like ga kalla qo'yasizlar va men baxtli insonman. 100 mingta bo'lishimizga ozgina qolgan. Shu amallarni bajarib olsanglar, biz ham 100 mingta bo'lib, tez kunda knopkani olamiz. Sizlar bilan Gambit, sizlar legendasizlar. Men Mazgiyman. Погнали.